aytdimi? Yozyapti. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Va rahmatulloh va barakatuh, hurmatli akaxonlarim, hurmatli yaqinlarim, o'zimi qarindosh urug' obunachilar. Akaxonlar, buyuklar Muhammad Ali ko'rib turganlar do'stlarim, Damaslar qotordamiz deganlar, Damas bir Damas ikkilab qotordamiz, mashina bozordamiz. Hurmatli obunachilar, sizlarga Farg'ona viloyati Qo'qon mashina bozoridan afsonaviy do'stlar Qo'qon shahridan videoni bombasini olgan kelganman. Jigarlar, oldin Damaslar u tomon turardi akalar, o'tgan hafta u tomondan so'mga qilgandik, endi jigarlar bu tomondan so'mga qilyapti. Sababi bozorda ozgina do'stlar o'zgarishlar bo'lib qoldi. Katta mashinalar ham mana shu tomonga kirib qoldi. Do'stlar, mashina bozorida Damaslar qayerga qarab qotsa ham do'stlar, ortidan borib-borib so'mgalarda akalar sizlar uchun bombalarni olib beramiz. Akaxonlar, ketdik. Qo'qondagi vaziyatni ko'ramiz. O'tgan safar Qo'qondan video qo'yganim Damas bir Damas ikkilardan Qo'qondan video qo'ysam do'stlarim, bordlarga shukr, paddeshkani bomba qilib beryapsizlar. Layklarni tirsizlar akalar bosib beryapsizlar. Obunani ham akalar bosib qo'yapsizlar. Bitta Damasdan video qo'ysam jigarlar kamida 1000 ta odam qo'shilyapti. Qo'qonmi, Farg'onami, Anjonmi, Namanganmi, Toshkentmi qizig'i yo'q. Damas qo'ysam do'stlar, plazmador bomba qilib beryapsizlar. Mana shunaqangi rasxot yo'q, yangi Damas bir Damas ikkilab qo'ysam, bomba obunachi yig'ilib beryapti akalar. Obunani zo'r bosyapsizlar, laykni zo'r bosyapsizlar. Demak, akaxonlar, men ko'proq Damas narxnomalari sizga ko'rsatib berib turishim kerak ekan. Akalar, Qo'qondan vaziyatni ko'ramiz. Muhammad Ali kelar do'stlar, Qo'qon mashina bozorida hozir cho'tki xil narxnomalar ko'rsatib beraman. 2000-yil yilmi aka bu? 2000-yil. Do'stlar, 2000-yil. 3000 yuka kamini qilib beramiz, rasxotlar yo'q deyapti. Motorlarga javob. Oladi, minadi. Do'stlar, dokumentlariga ham javob deyishyapti, gen ham berasiz mashinaga. Do'stlar, ey 5 million so'm bo'lyapti mashina nomi yuzi olishaki. Do'stlar, 1 million so'mga 3 yilga nomilarga mashinani gen qilib beryapti. Bemalol akaxonlar egasi bo'lib mashinani yuraverasizlar. Muammosi yo'q ekan. Bu yo'lga kelishamiz. Akalar, ketdik. Bitta narsani so'rib qolaman, videoni boshla jigarlar. Kichkinagina mehnatchamiz qadrlangan holat akalar, bitta like bosib bersizlar, degan umiddaman akaxonlarim. Kanalga obuna qilib qo'yinglar. 300 ming ta obuna chaqirib aytyapsiz sizlarni, paddeshinglar do'stlar. Tezroq 300 ming deb ketishimiz kerak jigarlar. Katta primoy efir qilib beraman Qo'qon mashina bozoridan. Shuni efirda yo'qman akalar, sizlar yozgan mashinani borib topib, egalarini ruxsatini olib akalar obzorlarni qilib beraman. Akaxonlar, ketdik. 2000-chi, 3000 kam bor, rasxotlari yo'q demasdan boshlaymiz. Qayerdagi mashinasi aka bu? Do'stlar, o'zbek 2024 yilda umra ziyoratlarini amalga oshirib kelish avgust hamda sentyabr oylari uchun narxlar necha pul bo'lyapti? Biz do'stlar, Shukrona firmasidamiz. Shukrona firmasida eng arzon narxlar. Narxlar qanaqa bo'lyapti? Hojitog'a Ali Us kanalini obunachilar uchun 850-dan 1050-gacha qilib beramiz. Sharoitlar hammasi bor. Barcha sharoitlari mavjud. Do'stlar, Madinada 3 kun, Makkada bo'lsa 11 kun do'stlar bo'lasizlar. Barcha sharoitlarga ega mehmonxona xizmatlari hamda 50 boshlar barchasi mavjud. Eng arzon firma Shukrona firmasi Hoji tog'amni o'zlari mana shu yerda telefon raqamlarini pastga qoldirib qo'yaman. Telefon qilsalar barcha ma'lumotlarni yana ham ko'proq berishadi. Mehmonxonalarimiz 500 metr haqida 150 metr makan Madina minorasi. Tushunarli. Do'stlar, telefon qilasizlar, ma'lumotlarni yana ko'proq beramiz. Top savdo internet magazinidamiz. Semir turish uchun Jenshin mahsuloti, Samyunvan va Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg'gacha tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60 %gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendaks mahsulotlari xassatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. O'zbekiston tumani mashinasi bu Damas 1 bo'lyapti. Tayyorovkalari bor mashinamiz. Bekerga mana sizlarga men yerdan boshlamayapman. Sababi to'rtta balonlari yangi holatda, to'rtta balon bir xil. Chikollari bor. Linoleumi bor akalar. Rasxotlari yo'q Damas. Shumkasi ham bor shekilli-ku. Gap yo'q, shumkasi ham bor. Akalar, ana salonlari yaxshi holatda, magnitofonlarigacha bor. Gazga, benzinga Do'stlar, benzinga bir qadar ko'rsatib qo'yish kerak ekan, lekin gazga mashina hozirda yuryapti. Ana tayyorlovkalargacha bor. Shuni Damas birlarni olayotganimda rasa yosh katta odamlar so'raydi-ku, zigzagini ko'rsat deydi, keyin polini ko'rsat deydi. Bu mashinamiz polni shunga bo'lgan ekan. Yaxshi. Zigzagi qanaqa buni shep zigzagi? Tozami? Toza. Gap yo'q. O'zbekiston tumani mashinasi. Lubov ustiliga bo'lib bo'lsa ko'rsatib olasizlar ekan. Qancha qildi bozor? Qo'ldi qisqani naqdiga. Endi. So'ragani yo'q hozircha. 3000 kam bor deyapsiz. Pul ozgina narsa bermaymizmi aka buni? Yo'q, narsa beramiz. Narsasi yo'q. Beramiz. Bankchi.
Banki endi qilib berasizmi? Do'stlar, bank qilishga ruxsati bor ekan, akamiz unayman deyapti. Naqd pulga do'stlar yana ham kamina qilib beramiz deyishyapti. Bosaverasizlar, nomer ayting. 91 91lik 138 94 93 raqamlariga telefon qildiring. Motor hadoviy korobka javob a? Motor hadoviy korobkasiga javob rasxati yo'q deyishyapti akalar. Mana sizlarga bir qator ko'rib ko'rasizlar. Xo'p, davom etyapmiz. Egasi bormi-kan bu Damas'ikini? Assalomu alaykum. Shib sotilib ketmadimi bu? Sotilib qancha ketdi? 5200. Yilichi? 18. Kraskasi bormi-da? Bor, bor. Ber-berda bor. Akalar 2018 5200 ga baraka bo'pti akalar, kraskasi. Kraskasi uyir-berda bor edi-ka. Hozirgina baraka qilib ketishibdi. Gap yo'q. Bitta ma'lumot o'rni bilib qo'yasizlar. Bu nechi? Bu 2008. 2008. Kraskasi. Toza bitta petno uchasi bor ekan. 2008 Damas 2 malovshin svetda. Parogdan ham qo'yib qo'yishgan, to'rt tvalonlar yangi holatda. Probegimiz bormi-da? 600 mi? 640 ming bosib o'tgan masofasi bor. Linon MC nechi xul, hamma yo'g'i joy-joyda. Shib qayerda boshlanasi bu? Farg'onani. Farg'onani mashinasi ekan. Mana. Farg'onadan kelishibdi. Yaxshi. To'rt balonlar yangi tagrifkalari bor. Nech pul deyisharkin endi buni? Nech pul deyapsiz aka buni sotishga? 4,5 ming deyapti. 4,5 ming kam bor. Motorlarga javobmi? Javob, mos korobka motor. Variant bank nima qilib berasiz? Naqd bo'lsa yaxshi bo'ladi. Ishtir bo'lsa yaxshi. Bermaganingiz bo'lgandir bugun? 4 mingga bermaysiz. Qo'shganiga berasiz. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 94 lik. 139 5755 raqamlariga telefon qilaveradi do'stlar. Mana sizlarga navbatdagi 2008 ni qo'shib ketdik. Charchamang aka. Shtiriga do'stlar, qaysi biri? Qancha narxi kim o'nayotgan? Toza bitta osh kapotini yaramida bor, 5300 dollar beraman. 5300 kami bor. Gap yo'q. Nasiyasi uniki ham yo'q. Yo'q, toza. Do'stlar, nasiya savdosi yo'q, faqat naqd pulga ekan. Uni ham bu ham bitta odamda. Nomer o'sha bitta? Bitta nomer do'stlar. Telefon qilaverasizlar. Mashina manzur kelgan bo'lsa. Damas birlari hiridan bor-ku. Damas 2, Damas 1. Qo'shiq aytib yotdi lekin. Xo'p, mumkin emas. Qo'shig'i bor. Sizdami aka mashina? Qo'shaveramizmi buni? Nechga yili? 2003. 2003. Narxichi buni? Do'stlar, 2003 Damas 1 qaymoq rang svetda. Qayerda mashinasi aka bu? Furqatdiki. Furqatdiki. Zigzagi tozami buni? Zigzag zo'r. Motor hadoviy korobka. Zo'r. Zo'r. Nomi bor. Yo'q hisobda. Kraskachi? Kraskasi 15% mashinamizni kraskasi bor ekan do'stlar. Ha, bo'l, qator olish kerak. Mana ko'rib ko'rasizlar. Signetchi xol, linoleum hamma yo'q, o'tiravering. Hamma yo'q, joy-joyda. Zigzagi toza deyshyapti, to'rtta bor, yangi holatda. Akalar, nima deymiz endi? Zigzagi toza ekan, mayali tepada do'stlar kalonkalari bor ekan, barlari bor tepada. Metani bor, ha? Metani bor. Gazgachi? Do'stlar, benzingachi demoqchi edim. Do'stlar, benzinga yurar ekan, gazlari bor. Mana pollari ham yaxshi holatda. Aha, shunga adashib ketdim-ku, shunga aytibman-da. Gazgachi deganim deb. Yaxshi. Tayyor ekan. Nech pul degandingiz? 3600 zani deyapman, kelishtirib beraman. 3600 kam bor. Beramiz. Do'stlar, 3600 dan ham o'tib beradigan joylari bor. Nasiya bermaysizmi buni? Beraman. Qancha pul bor telefoningizda hozirda? Yami 2000 pul bor, 2-3 oyga beriladi. 3 oyga 1000 pul bor telefon qilsinmi? Kelishaveramizmi? 3 oyga qilaversin. Gap. Ismingiz nima aka? Marhum. Akalar mana Umarxon akani mashinasini qo'shib qo'yapman jigarlar. 3 oyga 1000 puli borga do'stlar nasiya savdo qilib berishyapti o'zaro kelishuvga. Qolgan kelishilgan summani o'tir 3 oy ichida uzib olishga, ha aka? Gap yo'q. Bermaganingiz bo'lgandir naqdiga, sotmaganingiz. 2800 bergan. Naqdiga 2800 qildi bermadingiz. Qo'shganiga beramiz. Qo'shganiga beramiz. Gap. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 90lik 262 19 99. 90lik, ha? 90. Gap. Charchamang, savdoz bersin. Akalar, mana hayt, assalomu alaykum. Keling, qo'lingiz oppa. Qayerlisiz aka? Chimyondan. Charchamayapsizmi? Esaroma? Naqnoma ko'ryapsizmi? Ha, gap yo'q. Bizimiz har safar ko'rib boramiz, bu qo'qonga kelmaydi. Gap. Damas ko'ryapsiz. Damaslar. Qanaqa ekan naqnoma qo'qonda? Yaxshi. Yaxshimi? Topsa bo'ladi, ha? Topsa bo'ladi. Yaxshi. Voyda 2018 baraka bo'pti. 2018 5000 qancha degan baraka chiqib ham ketib tushmaydi. 5000 qancha degan baraka bo'pti. Borda mashina bozorda. Tembuli akangiz 1000 puli borga nasiya berib yuboryapti 2 choygacha. Ha aka, charchamanglar. Mayli aka. Rahmat. Xo'p bo'ladi. Mana do'stlar, 1000 puli borga nasiya savdoga Damas 1.
3 oygacha. Xo'p, 2017 bor ekan, probegi 130 ming yurgan ekan. Egasi kim ekan buni? Ko'ryapsizmi aka mashina? Alloh. Ha, yaxshi, gap yo'q. Azor qilyapsiz. Qo'shaveraymi amaki buni? Qo'shib ketaveraymi YouTube'ga? Xo'p do'stlar, qo'shaveramiz. Faqat egasizlik bo'lgan gaplashyapti. Yil 2017, probegi 130 ming bosib o'tgan masofasi bor. To'tta bilan yangi holatda. Tayyorlovkalari ham bor, mana. Endi uning chixol baragacha bor ekan mashinani, 130 ming probegi bor. Qani. 6200. Salonlari holati yaxshi. 6200 mi? Ha. Do'stlar, 6200 shtiriga qo'yishdi, tami bor. 2017. Shunkasi ham bor ekan sizlar. Kraskas ko'p bosmadi shep buni. Nima ishdi ishlar? Ishlarda bor kraskalar. Yaxshi. Xo'p, tayyorlovkalari bor, metallari joy-joyda. 2017 benzinga yursa kerak. Orqa tomondan ko'rinishlari. Yaxshi. Do'stlar, 6200 o'tib beradigan joyi bor. Nomer aytib qo'yasiz bizga, hojiga? Telefon nomer mashinaga. Telefon nomer 90 362 0868. Benzinga yuradi mashinangiz? Benzin. Motor hadova korobka. Yani. Javob oladi, minadi. Nasiyasi yo'm? Ishtiraga faqat gap yo'q. Sotmaganingiz qancha bo'lsa sotmaganingiz? 59900. 5900 bermaysiz. Gap yo'q. Saylovingiz bersin. Keda naqdiga 5900 ekanmiz, bermabdi. Qo'yishgan narxi 6200 dollar, 2017 probegi 130 ming bosib o'tgan masofasi bor. Damas'ki. Xo'p, qani, yuraylik yana Damas birlardan ko'rib. Damas bir kimdan aka? Olaveraymi videoga buni? Nechchi yil? 96. 96. Narxi qancha? 3.5. 96 bor ekan, 3.5 ming kam bor deyishyapti. Ko'ringlar mana shuni ham akalar. Balonlari yaxshi ekan. Zigzagi tozami buni? Tagidagi zigzagi, svarkasi yo'q, ulangan joylari? Bunaqasi yo'q. Motorchi? Motor yo'q edi. Yaxshi, do'stlar, motorlari rasvoti bor ekan. Chiqqonlari joy-joy, linoning bor. Sizningga yetib uydan olib berasizlar. Do'stlar, uyda sidinglari bor, joy-joyda olib berishadi. Motorlari rasxoti bor ekan, jigarjonlar. E'tiborga olib qo'yasizlar. Naqdi qancha degandingiz? 3.5. 3.5 ming kamini qilib berishyapti. Ana. Orqa tomondan bitta choklarni ham ko'rib ko'rasizlar, akalar, ana. Nasiyasi yo'q buni? Yo'q. Sepkanlar ham polni kraska qilib, buni? Tayyor qizil bo'lgan. Do'stlar, tayyor qizil bo'lgan ekan. Qancha bermaydilar naqdiga? So'ragan. Birinchi bozor ko'rgani yo'q hali. Nasiyasi yo'qmi? Yo'q. Nasiyasi yo'q. Gap yo'q. Nomeringizni aytib bering. 90-yilli. 650. 15. 15? 00 raqamlariga telefon qilmanglar. Charchimanglar, sadda oylay bersin. Xo'p. Yuramiz do'stlar yana. Salom. Sizdan shu mashina? Qo'shaveramiz YouTube'ga buni. Shart emas. Narxi bilib ketsam-chi mashinangiz? Nechga yili? 22. Narxchi? Do'stlar, 22 ni 7700 deyishyapti ekan. Kamlari bor, Damas ikki oppoqdir. Assalomu alaykum. Aka, video ketyapti-da, charchayapsizmi? Gapiravering, kameraga ko'rsatmayman sizni. Nima gap? Mashinani. Ha, sizdan. Olib ketayim. Yo'q, olish kerak. Video qilish kerakmi? Yo'q, bizni ko'rsatmay, sotib olish kerak. Sotib olish kerak. Ha, yaxshi, egalari bor ekanmi? Nerda boshqatdi yaxshiki? Sizdan mashina? Olish kerak deyapti akamiz. Narx qancha deyapti shunaqa? Nech pul deyapsiz? Yili nechchi? 2000-chi. 2000-chi. Keling aka, olasizmi mashinani? Ha, video to'xtab qolsa bo'lmaydi-da. Video to'xtatadigan tirichiligim to'xtatadigan aka. Do'stlar, 3000 deyishyapti. Kami bor. Yili 2000 ekan yili. Akamiz so'rayapti. Mana shuni ko'rishimiz kerak deyapti. Akamizga yoqibdi mashina. Nech pul berasiz aka bu mashinani? Kelishamiz aka. Kelishadigan joyda. Sotmaganingiz bo'ldimi ma'lum? Bermaganingiz. Bo'lmaydi. So'ragani yo'q. Akamizga soting, tayyor xaridor ketdi. Aka, mashinangiz yoqibdi. Aka, qancha bor pul? Hammasi ketadi. Hammasi ketadi. Naq qolasi? Keyin bo'l ishtirga ularga. Remont bor, mashina pulini so'rashyapti-da, biladi. Qancha qildi? 2600. 2600 qildi. Yaxshi qildilar aka, 2600 ham. Remont bor, pulni oladi-da, aka, bozor shunaqa. Yo'q, aytgan pul sotmaysiz. Bo'yiga siz ham tushib bering sa. Mashina xayr, endi mujjal to'g'ri bo'lsa sotasak. Bitta ko'rsatuvga chiqaning, so'raga aka, do'stlar aytyapti, 3000 kam bor deyishyapti-ku. Ana salonlari. Ana. Holatlari yaxshi. Linoning pul, chiqul, hamma yo'qlari bor do'stlar. Ko'rasizlar? Ko'rash kerak, mashinaning egasidan odam qarz
gap edi do'stlar. Tayrovkalarigacha bor ekan. 3000 deyshapti ekan do'stlar. 3000 dollar deyshapti ekan. Akamiz 2400 qildi. Akamiz sotmayapti ekan. Gap edi do'stlar. Davom etamiz. Xo'p, bu chegasi bormi-ki? Bizda egasi. Qo'shib ketaveraman aka videoga buni? Yo'q, aka. Shart emas. Narxi bilib ketsam-chi mashinangiz? Ha? Narxi bilib ketsam-chi mashinangiz? Narxini so'rab ketsam. Qancha ekan narx? 3600. Yilichi. 2500. Do'stlar 2500 3600 dollar deyshapti. Ma'lumotni bilib qo'yasizlar. Endi YouTube'ga telefon nomeri qo'yishmayapti, lekin ma'lumotni bilib ketyapmiz. Buni egasi yo'q-a? Hozir ketib qopti. Afsus. Hali do'stlar. Xo'p, endi pastga qarab tushamiz do'stlar. Bu yoqlar endi labo ular do'stlar. Xo'p, o'tib ketinglar aka mana shu yerda. Avaslarni. Assalomu alaykum. Salom bo'lyapti aka? Yo'q, o'tirib turgan. O'tiribsizlar. Qo'ysa bilan YouTube'ga buni obzorini. Yo'q, shart emas. Narxi bilib ketsam-chi mashinalarni. 2500. Yili nechaga? 2500. 2500 3.5 deyapsan. Damas bir bu? Damas bir gap. Charchamaydi. Mana do'stlar, narxni olib ko'rasizlar. Sotildimi bu? Olindi. Olindi. Qancha oldingiz? 11. Yilichi? 2011. 2011 narxi? 4100. 4100 ga oldingiz. Do'stlar, baraka bo'lganlardan 4100 ga olishdi naqdiga. Yil 2011 yil ishlab chiqarilgan Damas 2. Do'stlar, mana olinganlarni ham narxnomalarini bilib ketamiz. Xo'p, yuramiz egalaridan so'rab. Damas 1 bor ekan, yashilidan. Assalomu alaykum. Shep, qo'shib ketaveraymi buni? Videoga olib ketaveraymi deyman? Rahmat. Shart emas. Narxini so'rab ketsam-chi? 2800. Yilichi? 97. Do'stlar, 97 dan 2800 ish yap, to'g'ri mashina bozorida. Nomer qo'ymadi. Ma'lumot bu ham. Bu chi, amaki? 2009 yili. 2009. Yaxshi. Qayerda mashinasi bu? Ko'prik. Nech pul deyapsiz? 4. 4000 ham bor. Nomer qo'yib qo'yasin. Salomlar. Telefon nomeringizda? Telefon qilishadi agar mashinangiz yo'qsa. Aytib qo'ying nomeringiz. 99 lik 99 099 8032 8032 nasiya bermaysan buni ishtiriga faqat a qancha degandingiz nech pul deganingiz o'z narxini 4000 ga bor deyapsiz yaxshi qancha qildi endi bozor so'ragani sir bo'lmasa 3.5 qildi bermadingiz labosi bor telefon qilsa barteri bormi yo mashinangiz toza bo'lsa bo'laveradi gap yo'q toza labo bo'lsa kelishaveramiz zavod bo'lsin da qilingan bo'lsin ha zavod bo'lsin labo o'zi bo'lsin endi yangi bo'lish shart emas zavod Damas'da buzuk diken. Demokçu mu? Zavoddan çıkan labı bulsun demokçu mu? Evet. Uşanak. İyili eski mi yenge mi? Kızığı yok. Şimdi sastayamlısı yakarıp geliş. Olat yakarıp geliş öğrenmiş. Gap yok. Numara ettiniz ha? Çerçeveyi sana razı versin. Dostlar bana. Turmin Kambor deyişi yaptı. Labı gen Bartiyer'in Kloramızı deyişi yaptı. Bana şu Damas ikkini. Maloşu sivetti. Devam etmemiz. Yüreğimizi girerden sonra. Damas bir Damas ikkilerde. İgası yok mu gen buna ki? Egasi yo'q. Bu pastroqqa tushamiz akalar, sal yil yangiroqdan ham olaylik. Faqat yilingiz ko'p ketmasin. Assalomu alaykum. Egasi kim ekan buniki? Biz Qushsi bilan YouTube'ga. Rahmat bo'lsin. Nechiga yili? 23-24. Ana do'stlar, kakras yangisidan degandim do'stlar, yangilar chiqib qoldi. 23-24, Damas 2, oppoq svetda. Qancha yurdingiz? 34000. Qayerda mashinasi? Nukus shahridan. Do'stlar, to'tta balon yangi holatda. 23-24. Nukusdan olib kelishdi mashinani. Generalni. Tozami? Toza. Gapingiz do'stlar, toza. Gen berasizmi? 34 ming probegi bor. Gen ham berishyapti. Lekin uning polchivol hamma yo'q joy-joyda. Tayyor Damas 2. 8200 kam bor. Metan qo'yganmiz? Metan qo'yib qo'yishgan. 8200 kam bor. To'tta yangi balon metan qo'yilgan. Linoni qo'yishgan, chiqvor taq qo'yishgan. 32 ming yurgani. 34 ming probegi bor do'stlar. Tayyor Damas 2. 8200 dollar do'stlar. Mana sizlarga yangi Damas kamina qilib berishyapti. Shu qo'layotgan narsa olish kerak, kirani bosish kerak do'stlar. Tayyor, hamma yo'q qilib qo'ygan. Aka, qancha bermadingiz ishtiriga, naqdiga? 7600 ga beraman. 7600 qilib bugun bozor bermadingiz. Variant bank. Bankga beriladi. Bankga berasiz. Qancha pul bor telefon qilsangiz bankga? 2.5 pul borga chiqaman. 2000 ga chiqadi. 2000 ga chiqaveradi. Yordam berasizmi? Gap yo'q. Do'stlar, ana shu Damas 2ni 23-24 da uka 2000 puli bo'lsa shu tagida bank orqali nasiya savdo qilib beramiz, nomlariga o'zimiz olib o'tib beramiz deyishyapti. Tayyor Damas 2. Gap shumi nomer? 99-345-93-52 raqamlariga telefon qilinaveradi. Gapi charchamaga savdoingiz bersin. Xo'p, davom etamiz yana akalar. Bor egalaridan, bor yil yangilaridan. Sizlarmaki qaymoq rang? Qo'ysak bo'lami YouTube'ga?
Yo'q, telefon nima qildi? Telefon qilishyaptim. Bezor qilib olishdim telefon qilib. Tushunaring. Sotilgandagina. Yaxshi. Narxini bilib ketsam-chi mashinangiz? Narxini bilib ketsam. Nechchi yil? 2014-yil. Shartnoma rejestrga kirib qo'yildi. Aha. Liniyada bor. Aha. Nech pul deyapsiz shu 14? 5000 ming kam bor. So'rayaptimi? Bozor so'rayaptimi? 5200 so'radim. Bugun naqdiga 5200 ga bermadingiz. Tushunarlik. Nasiya bermasmidingiz buni? Nasiyasi yo'q. Do'stlar, endi nomer qo'ymayapti. Baribir ma'lumot sizlar uchun so'rab ketyapman, do'stlar. Endi bilib qo'yishsin deyman-da, yili qanaqa mashina Qo'qonda nechi pul bo'lyapti deb. Gap yo'q. Nechchi buni yili? 21-22. Buni nechi pul deyapsiz? 6800 kamini qilib beryapsiz, akalar. Mana. Manzil Qo'qon mashina bozori. Qo'qon mashina bozori. Mana shu yerda, Sahar bozor kuni. Mana shu yerda o'tirasiz. Akalar kelaverasizlar mana. 21-ga 22 dedingizmi uni? 21-ga 22 154 mingdan. Aha. Bo'ydan mashina. Bo'ydan mashina nechi bo'ldik? Nechi bo'ldi deganingiz? 6000? 6800 kamini qilib beryapti, akalar. Gap yo'q mana. Do'stlar, osa bo'ladigan mashinalar bor, kamini qilib-qilib. Endi nomer qo'ymasa ham bilib qo'yasizlar buni ham. Yaxshi. Nomer. Muammoyi qo'yishlari nima deymiz endi? Ha? Aliuz deb yozing chiqadi aka. YouTube'dan kiring YouTube'ga. Aliuz deb yozsangiz poyezdga chiqadi. Gap, charchamaydi. Oppoqdan bor ekan. Sizdan ham aka mashina? Assalomu alaykum. Qo'shib olamizmi buni YouTube'ga? To'g'ri. Nechchi yil? 21-ga 21. Gap, bunisi ham yili yangi ekan do'stlar. Endi yili yangilar qatorga o'tib olganman. Oppoq svetda Damask 21-ga 20, 20-ga 21, ha? 20-ga 21. Qayerda mashinasi bor aka bu? Nukus top keldingiz. Gap, kraskasi bormi? Kraska u ash prizgavida yonida ozgina petnochasi bor. Burchagida bor, tagida. Gap. O'z minib keldingiz buni? Yo'lda javobni yaxshi keldimi yo'lda? Yurishiga javob. Yurishlariga javob. Muslari gapirib yormadimi yo'lda? Davonlarda bunaqa narsa bo'lgani yo'q. Motorlari ham yaxshi. Do'stlar, nimaga so'rayman? Sar, men minib kelgan odam biladi, bitta davon oshgan mashina. Qanaqa endi holatda bo'ldi? Moslari gapirib yormadimi deyapman. 126 ming probegi bor ekan. Uka yaxshi keldi mashina deyapti. Linoning poyuklari bor, chexollari joy-joyida. Eshiklar polni yashikka qilingan. Akalar, yili 20-21. Pashi toza Damas 2. Mana. Gap yo'q. Balonlari yangi holatda. Metani bor-a? Bor. Metanlarigacha bor. Orqa tomondan ko'rinishlari. Gap, bitta ochib ko'rsatib qo'yamiz. Endi yangi mashina bo'lsa, ushlab turing-da, ko'rsatib qo'yaman o'zim, mana. Bitta polni ko'rib qo'yasizlar. Gap yo'q, do'stlar. Endi temir metalniki. Nechi pulingiz sotishga, aka? 7000 so'rayapsiz. Kami bor, 7000. Akalar, shtiriga 7000 kamini qilib berishyapti. Nasiya bank variant. Variantchi. Variant. Bir tonkinga kutamiz agar bo'lsa. Bir oyga ham deying. Uzoq bir oy. Bir oyga, ya'ni uyda moli bo'lsa sotib, qo'yib sotib pulni qilib bergan. Do'stlar, pul yetmay qolgan joyga bir oygacha ajdaniyasi bor, mol qo'yib o'suga sotib pulni qilib bersin, kelishaveramiz bir oygacha deyishyapti. Bankka savdosi bor lekin. Qancha pul bor demoqchisiz bankka? 1000, 1.5000, 2000? 3000. 3000 pul borga bankga beryapti. Nomeringizni aytib qo'ying. 99lik. 99lik. 522 68 03 raqamlariga telefon qilinaveradi. Gapni charchamang, savdoz bersin aka. Xo'p, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, o'zim aka, xonlarim, yaqinlar. Do'stlar, tomoqlar ozgina qurib ketdi, to'g'risi bilasizlar, ertaman kelaman bozor kech paytgacha syomkani qilib yuraman do'stlar. Uje Abid mahalli bo'lib qoldi do'stlar. Syomkani yakunlayapman. Tomoqlarni ozgina xullaymiz, ozgina dam olamiz do'stlar. Yerida masalan o'tirib sizlarga bir qism video beraman. Hurmatli obunachilarim, sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar. Like bosib qo'yish mutlaqo tekin. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar jigarlar. Xudo xolasi 300 ming obunachi harakat etyapti. Sizlarning podpiskalaringiz ostida. Sog' bo'lasizlar. Naqd vaqtda fikrlaringizni yozib qo'yinglar. Bozorda Damas juda ham ko'p bo'ldi, lekin do'stlar, baraka bo'lgan Damas bugun juda ham kam ko'rdim. Savdo ham nimagadir do'stlar, bugun Qo'qon mashina bozorida sus. Ko'ryapsizlar do'stlar, odam bor, lekin Damas olmayapti. Tushunarlik do'stlar, xayrlashib qolaman. Sog' bo'lasizlar. Yaxshi edi, ko'rishaylik do'stlar. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Obuna ham bo'linglar, akalar. Aka, bu 24mi? Narxini bilib keting, qancha bo'lyapti Qo'qonda 24 masla? 79. Sotilishchi? Sotilish. Bo'lishini aytyapsiz 79dimi? 24 masla do'stlar, mana xayrlashdimni aytib qo'yibman. Qo'ymoqchi edim. 24 masla Damas 2lar 7900 dollarga do'stlarim, Qo'qon mashina bozoridan sotilyapti jigarlar. Nomer qo'yib qo'ymayapsizmi sotgani? 94. 94lik. 308-0070 raqamlariga kimga kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa, telefon qo'yib olasiz do'stlar, mana masla.
Sizlardan emasmidi bunisi? Mashina narxi bilib ketdik, daqim bilib suyetdi. 7.5 sotildi. Sotilishi 7.5 ming bo'lyapti. Do'stlar, 24 masla 7.5 ming dollarga bugun baraka bo'pti-da? Gapi. Akalar mana narxni oxirgita maslani ham qo'shib ketdim. Oq qancha bo'lyapti? Daqim bilib suyet qancha bo'lyapti? Sog' bo'lasiz jigarlar. Obuna peshisdan chiqmasin.